Assalomu alaykum, shuxtila obunachilari, bugun sizlarga navbatdagi joy o'rnilaridan yana birisini ko'rsatamiz. Bu katta joy o'rni natural binolar uchun ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan joy o'rni hisoblanadi. Urganch shahrida joylashgan. Urganch shahrini yana shu yerda Qarabayir qurug'ini bilasizlar. Shuni yon boshida pivzavod bor, yana bunda Xivoga yetadigan ko'pir. Shuni yon boshida joylashgan общий yer maydoni necha kvadrat dediz? 3800 metr kvadrat. Yana shu yerda qurilish, ishlab chiqarish, ana shu bir natural binolar uchun omborxona, skladlar uchun mo'ljallangan joy o'rni sotiladi ekan. Shuni sizlarga ko'rsatib, donashtirib chiqamiz. Bu endi mestasi dim zo'r, chunki yana bunda temir yo'l dik yonidan o'tib turibdi. Yana shu yerda yana yo'l bo'ladi. Bundan o'zlaringiz xolasangizlar rels girib turib, sklad qilsangizlar bo'ladi, yo bir zavod qilsa bo'ladi, ishlab chiqarish, любой narsa qilsa bo'ladi bu yerda. Endi bu tarafdan mana skladlar, taxta bazalarni qilib qo'ydilar, ishbilarmon katta bizneslar uchun zo'r sklad joyi yoki bo'lmasa ishlab chiqarish uchun joy o'rni hisoblanadi bu. Necha kvadratmetr ina bu? Berdi. Metra 12.5. Munisana enana 12.5 metr, 12.5 metr. Munisana yetgan yana shona qarab turib 300 metr. U ana shu to'racha bort turibdi, ana paxsa bosh u yerda. Ana shu racha borgandim. Katta yer maydonni egallab turibdi bu. Ulli bir zavod ham qursa bo'ladi ekan o'zi bu yerda. Hech qanday ana bu visokovolt narlari nasi yo'q, ayni ta'siri. 30 metr bianda, qarang. Ha, orasida shunda joy ham ochiq qoladi yonda. Ha. Tushunarli. 3800 metr kvadrat ekan общий yer maydoni. Dokument bo'yicha nich to'g'ri oda o'tadimi, oformlana bo'ladimi? Oformlana bo'ladi on ekan, yana. Yana shu oraliqi qayta bir 15 metr bor. 15-20 metr. To'g'ri, yana relsni girsam bo'ladi bu yerda. Bu yana yana shovata qarab ketadi. Asnovnoy temir yo'l tiyinda joylashgan. Ariant Park sa'cha ham oraliqinda bitta bog' qarang. Ha. 12.5 300 necha dedingiz? 300 metr yana shunisini ketgan. 3800 metr kvadrat ekan yana sotiladi. Qurilish osti bo'ladi, shunchalik ekan. Uzinasini endi bir ishlab chiqarish yo zavod, fabrika ham qurib bersa bo'ladi bu yerda xolasangizlar. Xolasa katta bir sklad, baza qilsa bo'ladi. Sklad atib arenda ham bersa bo'ladi ekan. Buni bo'lib sotish ham iloji bormi? Lozim topsa olasan. Kelishga bog'liqdami? Kelishga. To'g'ri keladi on bo'lsa, hammasi bo'lib oladigan bo'lsa, hammasi birga olabay. Mana shunday tipam. Ish qilib variantlaringiz bo'lsa, taklif qila olasizlar. Sizlarda u joy almashtirish, mashina almashtirish degan variantlar ham bormi? Variantlaringiz taklif ata olasizlar. Necha so'mda turibsiz bu yerda? 150 ming. 150 ming dollarga sotiladi ekan, yana shu yer o'rni. Beri sanoat uchun, natural uchun mo'ljallangan joy o'rni hisoblanadi. Natural, bu yerda turadi bo'lmaydi. Natural uchun ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan na joy o'rni sotiladi. 150 ming dollardan qaytib berasizmi? Xudo xolasa kelishadi. Ustunda kelishiladilar ekan. Telefon nomeringizni aytib bering endi. 33 713 0151. Mana bu yerda pivzavod bor, avvaldan mana yotirgan pivzavod, buni Arianonda tandircha qarab ketadigan yo'l bor. Bu yerda yana Qarabayir qurugi, unga Ariandan o'zi mashala qarab ketiladi. Mana ko'pirdan o'tsangizlar, bu yonda Xivo qurug, Xivoga, ana Yangariqa telesentra qarab ketiladi. Bu yerda yana jalla dvijenera qilsa bo'ladi. Yaxshi ishdan qilsa bo'ladi, ana. Vagon kelib turibdi. Любой bir gruz yuklanish shu yerda to'g'ri tushirib, shu yerda ishlab chiqarish bir narsalarni qilsa bo'ladi. Endi tushunadi, on odam oladi bu yerni. Mestasi zo'r o'zi. Sotish niyatlari yo'q ekan, endi planlar o'zgarib, shuning uchun sotchaklar. Telefon nomeringizni yana bir marta qaytarib bering. 33lik. 33 713 713 0151. 0151.
Yine şu nömrə telefon olup sodalaşıp alabilirsin de. 150 bin dolar da tutdular. 3800 kvadrat. Ana şu töreçe geçken dım geyin bir. Üstünde gelip görseniz de köp işlerini kılsa buladı bir yerden.